بسم الله الرحمن الرحيم سبحانه وتعالى دن اولا özümge ve sizlerge Allah'tan korkuşlikke Allah'tan takva kılışlikke nasihat kılaman. Allah subhanahu ve taala'dan takva kılışlik Allah subhanahu ve taala'nın huzurunda en mükerrem buluşlikke olup baruvchi ameldir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Ta'ala inne akramakum indallahi atqakum. Odamlar huzurida har xil fosiq odamlar ham hurmatli bo'lishligi mumkin. Ba'zi bir kazzob odamlar ham hurmatli bo'lishligi mumkin. Fosiq, fojir, kofirlar ham hurmatli bo'lishligi mumkin. Ammo Alloh subhanahu va taoloning huzurida eng mukarramilar deyapti Parvardigor. Mana sizlarning taqvodoringlar deyapti. Bu narsa Alloh subhanahu va taoloning mukarram oldida mukarram bo'lishligining yagona bir omilidir. Taqvo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashishlik bilan bo'ladi. Taqvo Allohga muhabbat qilishlik bilan bo'ladi. Yer yuzidagi har bir musulmondan so'ralsa-ki, Allohni yaxshi ko'rasizmi desa, albatta yaxshi ko'raman deydi. Qur'oni Karimda shunday yaxshi ko'raman deyotganlarga bir qo'liga bir oyna berib qo'yilyaptiki, bu oyna haqiqatda shu da'vosida sodiqmi yoki kozibligini ko'rsatib beradi. Qur'oni Karimda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Alloh farmon berib aytyaptiki, "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumullohu va yaghfir lakum dhunubakum wallohu ghafurur rahim." Ayting ey Muhammad alayhisalom, agar Allohni yaxshi ko'rsanglar, shu da'voni qilsanglar, menga ergashinglar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ergashishlikka buyuryapti. Kim Allohni yaxshi ko'raman deb da'vo qilsa, rasuliga ergashinglar deyapti. Shunda Alloh sizlarni yaxshi ko'radi va sizlarning gunohingizni mag'firat qiladi. Alloh gunohlarni mag'firat qiluvchi va mehribon zotdir. Mana bu oynaga har bir kishi Allohni yaxshi ko'raman degan kishi bir qarasin. Rasuliga ergashyaptimi yo'qmi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga dunyo ishlarida emas, dunyo ishlarida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Antum a'lamu bi shu'uni dunyakum." Dunyo ishingizni o'zingizlar biluvchiroqsizlar. Din ishlarida men bir narsani buyursam, uni ushlanglar, agar qaytarsam qaytinglar dedilar. Sa'idu billah va ma atakum ar-rasul fakhuzuhu va ma nahakum anhu fantahu. Rasul bergan narsani ushlanglar, qaytargan narsadan qaytinglar dedilar. Mana bu har bir kishi bu oynaga bir qarab ko'rsin. Allohni yaxshi ko'ryapman degan kishi bir qarab ko'rsinki, Alloh uni yaxshi ko'rmasa, uning ming marta yaxshi ko'raman deishligi foyda bermaydi. Ammo Alloh bir marta bandani yaxshi ko'raman desa, u banda tarafidan Allohni yaxshi ko'raman degan so'z aytilmasa ham foyda beradi. Rasuliga kim ergashgan bo'lsa, Alloh uni yaxshi ko'radi. Allohning so'zi sodiqdir. Alloh subhanahu va taolo o'zi mana ashabi kiromlarga shunday bayon qildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ashablari yaxshi ko'rishardi. Otalardan ham yaxshi ko'rishardi, farzandlardan ham yaxshi ko'rishardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ba'zi vaqtlarda o'ylab, u kishining amallari ko'pligini o'ylashib, biz jannatda rasulidan tashqari bo'lib qolamiz u kishining amallari maqomlari baland deb g'amgin bo'lishgan vaqtlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ishora qilib so'rashganlarda aytdilarki, "Al mar'u ma'a man ahabba." Kishi yaxshi ko'rgani bilan bo'ladi dedilar. Shunda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ashablariga bu so'zdan ko'ra quvonchliroq bir xabar bo'lmadi. Birodarlar, Allohni yaxshi ko'raman degan kishilar rasuliga ergashsin. Rasuliga ergashgandan keyin Alloh ularni yaxshi ko'radi va gunohlarini mag'firat qiladi.